Nosir Otaqo'ziyevni ko'rmoqdasiz. Nosir Otaqo'ziyev bir paytlar katta futbolda javlon urgan o'yinchilardan biri edi. Nosir Otaqo'ziyev Neftchi, Farg'onaning Neftchi jamoasida faoliyat olib borgan. Nosir Otaqo'ziyev, Odil Ahmedov, yana kimlarni eslashimiz mumkin? Marat Bikmayev, Shavkat Salomovlar bilan bir avlod vakili va Nosir Otaqo'ziyev ham ular bilan birgalikda Olimpiya terma jamoa sharafini himoya qilgan, Farg'onaning Neftchi jamoasidan jalb etilgandi. Bugungi kunda Farg'ona viloyat futbol federatsiyasida rahbarlik lavozimida ishlayapti. So'nggi bilgan mening ma'lumotim mana shundan iborat edi. Agar o'zgarish yuzaga kelmagan bo'lsa. Yo'q, bu yerda foul yo'q. To'p oldirildi, zarba kimniki bo'ladi? Qo'lga tegdi. To'xtab ham qoldi to'p. O'yin tezlashda qandaydir. Xo'sh, zarba yo'q, zarba yo'q. Boyagi epizodni takroran ko'rsak yaxshi bo'lardi agar imkoniyat yuzaga kelsa. Burchak zarbasi bor Neftchida. Asqarovdan to'p chiqib ketdi. Bor harakatlar bor, intilishlar bor. Mana Nosir Otaqo'ziyev hamda Sport va Futbol TV telekanallarining Farg'ona viloyat bo'yicha muxbiri Behzod Jo'raboyevni ko'rdingiz. Olisdan yana bir berilgan